Assalomu alaykum, akalar, tuzukmisizlar? Mana yana yangi заказ larimiz bitdi. Namanganga ishimiz bitdi. Kichkinasidan. Yana o'zimizni bog'lotga kattasidan заказ bo'ladi, kattasidan bitdi. Orada mana bunaqa рабочий remont ishlari ham qilib turamiz. Bir akamiz. Buni endi yasaganini aytmaymiz. Bir aka yasatgan ekan tagini spiralli qilib. Mana shu joyini o'zi, qorayib turgan joyini o'zi ishlab chetida bo'lgan ekan. Bu spirallik bo'lmaydi, mana shu holatda ishlaydi. Ha, biz qo'yib turgan tentliklar, mana tagini boshqatdan yasab, shu o'zimiz qilay turgan tentga moslab graduslar bilan qo'yib berdik. Mana shunaqa рабочий larni ham переделка qilib yangirtirib berishimiz mumkin. Mana bu yerda ham mana оцинковка dan bo'lgan заказ imiz. Bu ham to'xtasidan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Tayyorlab beramiz.